Bulamız. Kulü gelişe. Matiz narkıda dostlar bana. Şenol ne yaptın ki? Kankırt mı zor maşına? Aga bunga yok, pulum yetmedi desene. Aga bu maşına taklif etip olamız. Hop, marka Mercedes Benz Model S200. Dostlar, speedometer 260. Takoy salon. Tan nağı bol türüptü dostlar. Люк панорам. Мерс V220 таклиф этип коламыз. 3.2-лик мотор. Так, автомашинамыз достор. Мерс 140-талык достор. 5-лик мотор марсегасы. Чыранак берәс ага? Болды аген. Чарчамаң? Болды аген. Жавап 5000-ден көп. Это 7-8000 атрофы. Боса керек. Мен фикрим. Яна түшүп калдың. Яна эң арзан карнивалларыз неч пулдан? Аке харкыл 10.5000-ден 15.5000-гече бар. 10.5 o'zimni mahallamdagi masjidlar bilan birgalikda qurganmiz. 2024-yil 1-yanvar kuni yetib keldim mahallamga va do'stlar, mana shu chiroyli tahoratxonani qurib beraylik birgalikda. Hammamiz kuch birlikda, kuch birdamlikda shuni padesh qilib mana shu tahoratxonani qurib berishga o'zingizni qissangizni qo'shing. Hurmatli do'stlar, sizlarni bir mehmonxonamdan tashrif o'taman. 80 mingdan boshlanib 400 minggacha xonalar. 80 ming qanaqangi xona olaman desangiz, agar 3 kishi bo'lib kelsalaring 80 mingdan tushadi. Agar yo'q, 1 kishi bo'lib keladigan bo'lsalaring 150 mingdan xonalar do'stlar. Dush vannasi tashqarida bo'ladi. I lyuks xonalar 400 minggacha xonalar bor. Bizning mehmonxonamiz yangi, lokatsiyasi zo'r joyda joylashgan. Olim polvon yonida Korzinka, Oqtepa lavashi, bu tomonda Bergeli mashin bozor, bu tomonda Abu Saxiy. Savdogar uchun Abu Saxiyga juda ham yaqin. Mashin roman degan jigarlarim uchun ham Sergel juda ham yaqin. Sizlarni mehmonxonada kutib qolamiz. Xurshid Abzur nomidan borishni unutmanglar. Bonuslari bor do'stlar. Zavtiklarni ham qo'ldan kelgancha qilib beramiz do'stlar. Assalomu alaykum do'stlar. Bormi salomatsizlar? 21-dekabr. 21-yanvar kuni o'tgan safar sal sanada adashman. Uzr. 21-yanvar kuni sizlar bilan sevgili mashinamizda ko'rishib turibmiz. Hozirgi dinamokamdan ham chiqarib o'taman. Hammaga omad, podeshlar qilgan jigarlarim, vaqtingiz sog'om bo'linglar. Sevgili mashina bozordan londa qisqagina obzorimizni sizlarga chiqarib o'taman. Hammaga omad, sog' bo'linglar. Tushum bilan M3'ni ko'rib qoldim do'stlar, BMW M3 E46 2003 ekan, 319 000 km yurgan. Endi kraskalari endi o'zining yiliga yarasha u yoq-bu yoqda bo'ladi, lekin juda ham zo'r. Mazza qilib yuradigan mashina. Narxlari ham 7-8 000 dollar bo'lsa kerak, ha? Narxi. Egasi lekin yo'q ekan do'stlar. Bu egasi yo'q ekan. Lekin juda ham shustri avtomashina. Mayli, nomerini qoldirib qo'yaman, egasi bo'lmasa kerak. Mana 97-lik 692-99-94. Raqam telefon kimdan ekan? Egasi. Egasi yo'qmi? Ha, do'stlar, qiziqqan bo'lsa, bu telefon. 5000 dan ko'p aka. Javob 5000 dan ko'p. Endi 7-8 ming atrofi bo'lsa kerak. Mening fikrim. Telefon ko'rasiz. Telefon ko'rasiz. 7-8 ga? Qimmatku, lekin aka nadejniy. Do'stlar, zapchasi mana so'radigan bo'lsa, zapchasi Farhatskida bor. 6G davlat tomonida turganda, u yozda 6G mashina qani mash modelini? Bet turdi. Aka bu M3 ekan. Qanaqa rangini sanang? Chomli ko'k bo'ladi. Siz tanlovingiz aka, qarang. 6G berib yuborishdi. Nexami yoki BMW mi? Bundan idealiydi vabshe. Siz tanlovingiz Nexia 2 mi yoki BMW mi? BMW mi? Do'stlar, buni biladiganlar biladi. Telefon qilib bog'lanasizlar. Mers 140-talik do'stlar. 5-lik motormi aka? 5-litrlik motor. Yili necha aka? 94. 94. Probeklari? 207 000. Qanaqasi rodnoy zavod. Qanaqasi rodnoy zavod do'stlar. U kafe boshqacha bu mashinani. Deputatlar yurgan, prezidentlar yurgan. Pilisovskiy eshiklari. Pilisovskiy. Ochiqmichi? Ochiq. Oo, salon ketib. Salonim gektar. Do'stlar. Keng, uzun, enli avtomashina. Buni biladi. Nima deydi? Yurishlari karabldi? Karabl. Nechta ekan narxi aka? 13 ming so'rayapmiz. 13. Ko'pchilik shu Xurshid Abzur mashina chiqarasiz, lekin o'zi tortib olaman. Ana. U faqat narxi sal qimmatroq Sergey mashina bozori deyapti-da. Yo'q, yo'q, qaytanga arzon. Turishini qaranglar. Nima deysizlar? Qanchaga bo'lishi? Kelishtirib sotamiz, oladigan kreditni telefon qo'yursa gaplashib topamiz. Bu kimni qo'lida bu? O'zimizni. Nomer aytib mayli, qiziqqan bo'lsa telefon qo'yaman. 638-0004. Do'stlar, buni zapchasi Farhatskida topasizlar. Sergeyda ham Farhatskida ham bor. Keyingi navbatdagi avtomashinamizga o'tamiz. V220ni taklif etib qolamiz. 3.2-lik motor. Do'stlar, 2001-yil ekan. 198 000 o'zining halol probegi.
Rastlıklar 15 atrafı yedi dostlar. Çünkü motor kuşlu bunda. Salon bir kuru kursat otamız. Sal dostlar bana kalınlar. Zamanavi. Şimdi uzun yıllık yarışı. Uzun yıllık cidden zamanavi bugün. Hazır kunda Xitoy maşına çıkıp etti. Hama funksiyası var. Benim dostlar, lakin Mers klasa zor maşına. Ne dediler? Görünüşü gel. Ne düşüp kaldın? Kaysana? Maladesin. Hop, aka narxi nech bo'lar ekan? 12900. Aka bunda ana mashinalar yo'q xususiyatda ayting, qanday xususiyatlar bor? Hamma narsasi ishlaydi. Birini podrushka hamma narsa, knopkalar, stekopodyomnik, anasi bor, hammasi. Sidena bagrev, bakovoy rul bor bunda. Yurish qanday? Yurish o'tinlar. Yumshoqmi? Yumshoq vashi. Nech qilyapsiz narxini? 12900 barterdan qilaveramiz. 12900 barter bor. Aka 10000 dan boshlab boshlaydi-da patchiklar. Boshlayversam 10 mingdan. Telefon qilib olsam maqul bo'lsa, arqali chiqib olasizlar. Ishqomat sog' bo'ling. Xo'p, rahmat. Yonida mana Malibu ko'zim tushdi, sizlar bilan bir ko'rsatib o'tayin. Malibu turni 2013 gaz metanlari bor, 188 ming kilometr yurgan. Bu lyuk yo'q varianti ekan. Birinchi pozitsiya. Birinchi pozitsiya. Do'stlar, mexanika. Kraska? Kraska top-toza. Top-toza. Probek 200 mingga yaqin ekan. Halol probekmi aka? Halol aka. 2013. Qanaqa mashinga? Gentra Cobra farqi. Gentra Cobra. Narxi nechta? 14800 qilib beramiz, taqalgan narxi. 14800 taqalgan narxi. Ko'rinishi bu jihatdan do'stlar. Lekin ishlari akkuratni ekan do'stlar. Lekin bu mashina Malibu ham do'stlar. Hozirgi kunda yumshoqlik borasida bemalol aytish mumkin, yumshoq avtomashina deb. Mana ko'rinishi. Agar maqul bo'lsa, boya mana shu do'stimiz telefon qilsa, men. Xo'p. Captiva ga ham bir qiziqib o'taylik. Kimdan Captiva? Captiva kimdan ekan? Xo'p. Captiva do'stlar 2013 155 ming yurgan 19 ming, 14 900 so'm ekan. Ko'kida. Xo'p, Captiva narxlari do'stlar, aytib o'tganimdek, 12 ming, 11 mingdan boshlanib, uchlik motorlari, eski modellari 10 mingdan topshirilgan bo'ladi. Navbatdagi Mers. Altam ushbu bor, raqobat. Yodami? Qana mas. Mers do'stlar, qaranglar. Go'zal. Narxi qiziq ko'ramiz, nech bo'lgan narxi? 23.5. 23.5 ga do'stlar, ko'rsa zay chiqdim. 2007 120 ming probeg yurgan. Endi aka kraskasi qanaqa ekan mashinaning? Kraskasi. Kras. Bu yerda bor, ha? Qaralgan, silingan. Mana. Nima deysizlar? Qanchaga bo'lishdi mashina? 23 ming. 23 kam bor, ha? Biz aka 20 dan boshlaydi aka. 18 dan boshlab telefon qilib boshlaydi. Kelaversin. Lekin do'stlar, ko'pchilik o'ylaydi-da, buni o'rniga deydi, Malibu yaxshi deb o'ylaydi-da. Lekin ixtiyor ularda. Buni o'zini o'ziga yarasha muxlislari bor. Albatta. Buni o'ziga yarasha muxlislari bor. Nes minadigan odam Malibu minmaydi. Shunday. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ooo, akvapurent, elektropaket, elektro... Oni kurtarışta. Koja salon, dostlar. Speedometer 260. Takoy salon. Tınnağı bol tırptı, dostlar. Lüp panorası. Zapçası farkatçıyla bor. Her doyum ayıtı otaman, dostlar. Bana. Rastfotuge, oylan masaların, dostlar, zapçasından yok. Korkmayın, ben. Deseyinler, maslağı da yatıp olamayın. Mazak buna degen maşına. Bunun arkı 2008 mi? Şunu degen. 23 ming deyapti. Endi yotaveradi. Lekin 23 ming deyapti bir. Aka. Yurakdan chiqaray, narx nech bo'ladi? 23 ming. Bo'lishi undan kami yo'qmi? Yo'q. Yo, aka, kelishirsiz, patcha telefon qilsin. 18 dan boshlab telefon qiladi lekin. Do'stlar, aloqaga chiqasizlar. 90lik, 955, 55, 65 mana shu raqamga telefon qilaverasizlar. Shu kelishirib telefon qilib so'rayverasiz do'stlar. Rasxot aka 15 tagacha bor, ha? Yo'qlar, ekonom. 11-12. Şu dostlar.
Aga bunga yo'q, pulim yetmaydi desang, sizlarga bu mashinani taklif etib qolamiz. Xo'p, marka Mercedes Benz model S200. Assalomu alaykum. Yaxshimiz aka, W202 kuzov do'stlar. Ishlab chiqarilgan 1995-yil, 302 ming kilometr yurgan. Ne bite, ne krashin. Aka, haqiqatan kraskasi top-tozami? Haqiqatan do'stlar, kraskasi top-toz deb aytilyapti. Narxiga qiziqib ko'ramiz. Narxi necha? 9.5 ming do'stlar. Kami bor, kelishtiradi, sunnatiga o'tib beradi. Bilasiz do'stlar, 7 mingdan boshlab so'raydi biz batchiklar. Magic Car do'stlar. Mana. Deyarli Sparkdan, Spark Plus'da. Do'stlar, mana. Yo, tindiq, gap yo'q. Avtomashinaga gap yo'q, tindiq. Do'stlar, baribir Mercedes do'stlar. Dunyo tanimagan ushbu avtomashinani. Xo'p. Telefon boshlaysa do'stlar, 7000 dollardan boshlaysizlar. 90lik 325 65 75. Aka, 7000 dan boshlab telefon qilsa xafa bo'lib qolmaysizmi? Patishlar 7000 dan boshlab telefon qilsa xafa bo'lmaysizmi? Ha, bozor. Kelishib berasiz raqamlarga. Chiroy narxlar. 9dan balandligi bo'ldi. Ha? Ya, kelishsin aka. Va telefon qilib sunnatiga o'tib. Ishonarli, nadejniy. So. Va do'stlar, o'zaring rajnisasini olib telefon qilib bog'lanasizlar. Omad aka. Qadir bugun Sergeli avtomashina bozorida Mercedes juda ham ko'p tushgan. O'taman aka hozir, bir minut. Hozir akadan so'rab ko'ramiz, narxlarni qiziqib ko'ramiz. Do'stlar, deputatski Mercedeslardan sizlarga bugun ko'rsatib o'taman do'stlar. Emblemaga qaranglar, takoy. Chatga. Narxi. Xo'p. 140 talik 320 do'stlar. 92 141 ming yurgan, narxi 11 ming dollar ekan do'stlar. 11 ming dollar. Assalomu alaykum hoji aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Mashinani egasi kim? Men. O'zingiz qayerda yurgansizmi yo tirishlikmi? Aka, men. Aka, o'zingiz. Fikringiz ayting mashina haqida. Yaxshi, normal mashina. Endi hamma ham yo'q. Miyaqligi. Miyaqligi bunaqa, bunga yetadigani yo'q. Bunga yetadigani yo'q. Xarajat qanaqa bo'lyapti aka? Rasxodlari. Rasxodlari trassa 10 litr. Trassa 10 litr. Shahar ichida 13, ko'payib ketsa 15. Nimaga sotyapsiz aka? Sabab. Kerak. Pul kerak. Lekin aka, nadojingiz bo'yicha taklif etasiz har kuni yuradiganlarga. Nech pul bo'lishi? Bo'lishi endi 10 atrofida. 10 lar atrofida do'stlar, telefon qilasizlar. Yana o'zbas kelish sunnatiga o'tib berasiz. Do'stlar, mana shu raqamga 94lik 078 58 58 raqam telefon qilib olsak akamizga. Ha, do'stlar. Prezidentskiy deputatskiy Mers. Biz alang unda. O'zini vaqtida prezidentlar yurgan. Akamiz, assalomu alaykum aka. Akamizda karnivallarning 7 ta 8 tasi bor ekan aka. Mingdan 15 ta, 10 mingga motor, gaz, dizel hammasi. Ha, 10.5 ming qanaqa karnival sotilsa bo'ladi? Qizil rang. Qizil. Har doim qizil rang. 10 rang, 10.5 mingga qizil. Yana? Mana bu 10.5 mingga beraman bular. Ana, bitta qisqacha obzorini qilib o'tsak. 14.5 mingga beraman. Betam benzinli. Aha. Anglam 12 ming. Elektr paket. 12 ming. 12 ming qorasi, elektr paket. Endi bu yerga mana qaysi biri so'ravering. Mana shundan boshlaydi aka. Qarang, xarakteristikasi haqida. Xarakteristikasi 2.9 turbinali dizel. Aha. Sastenasi qanday? Sastenasi jo'lamdi. Ideal. Voy, do'stlar, qaranglar. Nima desa? Ishlari lekin takor. Motor start zamon hammasi qilingan. Hada, voy, salom. Akkuratni ekan, qaranglar do'stlar. 284 ming yurgan ekan. Yilini aytdingiz-a? 2006. 2006, mana. Kapital sidiyene dostlar. Yetuvar verinler. Bana dostlar. Korunuş ideal. Korunuş ideal. Dostlar bana. Karnival. Çetke çıkardığın Rusya'ya BMW katnasa uğradı. Kozak, Rusya, Dalnik'e BMW olur. Yüzüge rast koydu. Kaç uğur yaptı? 8'de 9'de şakar içinde 6'de 6'de trastlar. Ya ki cevabın çoğalıyken öldür olmayın. Realni. Rastı kasım. Vay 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 vay. Xo'p, aloqa qoldirib qolamiz. Nomeringizni aytib qo'ying aka. Xullas, nechta, nalichida nechta? 8 ta bor. 8 ta do'stlar. Gaz bedo, nariga metgan turdi mashinalar mana. Aha. Eng svejisi nech pul? Eng svejisi 15.5 ming. Qani? Mana mana shu benzin motor. Mana bu? Elektr paket, benzin motor. Elektr paket, benzin motor 15 ming. Do'stlar. Vo. Salon, lekin haqiqatdan akkuratni materialni do'stlar, mana salon ko'rinishi. Tablolar ham bor. Tepa do'stlar. Sizlarga e'tibor bersam, tutib yurasizlar ham. Endi
Bu. Mana do'stlar. Bugun gaz o'rnatib qo'ygan ekanda. Gaz ham bor. Gaz ham bor. Benzin motor gazning tagida metan gaz 4-chi pakalaydi. Narxi bo'lishi nechta bor? Bo'ladigani shu 14 mingga bo'ladi. 14 mingga bo'lsa baraka do'stlar. Xohlasang akani oldiga kelaverasizlar, xohlagan kardivallaringda bor. Raqamni aytib qo'ying. 90 to'g'rili 638 000. Ishkomadaga charchamang, sog' bo'ling. Bozorda juda ham ko'p mers, hamma yoq mers bo'lib ketdi do'stlar. Bu yoq mers, bu yoq mers. Qaysi mashinadan chiqarib o'tay? Mana. Bu yoq mers do'stlar. Hamma yoq mers. Xo'p. Kirib mana shu mashinani chiqarib o'tdim. Nissan ekan. Narxi necha bo'ladi? Tavakkal qilib. Assalomu alaykum aka. Narxini bilsak bo'ladimi? Necha bo'lar ekan narxi? Ha? 9000. Nissan? Maksim. Maksimal. 9000 narxi. Kesib beriladi. Yili probeg kraskasi 2000 yil. 466 ming yurgan. 466 ming yurgan do'stlar. Nima deysizlar? Qaranglar. Sizsan. Rasod ketdi 10 tagacha bor do'stlar. Koreya. Bu tomondan ko'rsatsak, salon lekin do'stlar akkuratni ekan. Takoy akkuratni, akvapolni qilingan ekan salonlar ha. Chotki qilib. Nech pulga beramiz do'stim? Keng. 8.5. Yumshoq mashina. Bo'lish 8.5 ming. Zak 6 000 dan boshlaydi-da. Telefon qo'rsinmi? Qaysi raqamga? 99 3077 27. Telefon qilaversa do'stlar. Hammaga omad, sog' bo'ling ukam. Yo, sasiyana zo'r ekan lekin. Sasiyana. Sasiyana zo'r ekan, shunkasi zo'r do'stlar. Gap yo'q. Xohlasang ham bu yerda Toyota bor do'stlar. Nadejniy, yumshoq. Masalan, narxi ham qayerda bir 7-8 000 qancha ekan? Nima mashina bozorida do'stlar, Kia'ning eng arzonini topdim. Narxi 6000 dollarga do'stlar, Kia Optima 2002 yil, 516 000 km halol probeg. Endi yo'q, chaqash qolsa kraskasi bor. Chunki yiliga yarasha bo'ladi do'stlar. Rasxod, rasxodlari qayerda 7-8 ta 10 tagacha. 7-10. Metan petan qo'yilmagan, benzinda yuriladi. Ana do'stlar. Mana Kia'ni Kia Koreya do'stlar. Bu ham juda yumshoq mashina. Mejikallari do'stlar. Balonlar. Ha, hamma yoq radnoy. Qanchaga? 4000 dan boshlab qiynaydi patishlarim. Ha? Nima deysiz? Kia do'stlar mana. Kia K5ga yetmasa pullaring mana shuni taklif etib qo'y. Mana. Tipa qismlari mana. Yo, lekin akkuratni ekan. Ancha yumshoq mashina o'xshaydi bular. Lekin material o'zicha o'ta baquvvat ekan bular. Qarang. Do'stlar, o'ta baquvvat metalli. Ana konserv banka emas-a. Material ancha baquvvat. Xo'p, aka, qanchadan boshlab telefon qilsam? 4000 dan boshlab telefon qilsammi? Tas ko'rib tashamaylik. Bo'ldi. Lekin aka 6000 dollar sunnatga o'tib berilar. Baribir aka 4000, 5000 dan telefon qilib boshlaydi. Shunaqam o'zingiznikimi? Ha, o'zimiz. 90'lik 330-359 rakam telefon kuruyorsa rakam. Omad, çerçemeyin. Rahman. Sağ olun. Dostlar, Tracker narkı da Hyundai harit kılıçları mümkün. Dostlar, bu farkı nima da? Burası bunda poly privet, çista koreyski dostlar. Nadejni. Hazır, yılın ayı tutama 2020, 47 bin kram türüyen. Kraskası 100% toza. Rasotlar 100'e. Şasar da 12. 12 ta. Bunga 80 ham qo'ysangiz bo'ladi. 92. 92 80. 80 do'stlar qo'ysalaring bo'ladi. Keyin qisqacha ma'lumot. LED do'stlar. Hamma yog'i bor. Hozir salonga qilamiz, ko'rsatib o'taman. Narxi Tracker Premier narxida do'stlar. Xo'p. Qarina saloniga. Tablo 47200 yurgan. Koja, cruise control. Lük yok eken lekin 90'larda bo'lar dostlar. Lekin Tracker'a qaragan ancha yumshoq dostlar. Xo'p, narxini nechta pul qilib berasiz? Sizning kanalingizdan, nomingizdan kelishsa, o'tib beraman. 170 000. Polni privet. Mana, keng. Bizning baskalar tushmagan. Tushmagan. Alo. Nechta pul deysiz narxini? 20. 23. Men Tracker narxini dedim 21'larga. Telefon qilib qiynaydi lekin, Lubovichim. Telefon qilib boshlayversin-a. Do'stlar, 21 dan telefon qilib boshlayversa kelishib olasiz. Без ключевой доступ.
Telefon rakamları 91-562-70-07 rakam telefon kılıyor dostlar. İkinci rakam telefon olsun. Dostum, çoğun hakkı veriyor orası. Omat, çarçamayın. Xitoy, hapalı. Yok, mayli şimdi köproq inama arkadaş çıkarıp ötelik. Eğer kalırsanız dostum, Xitoy maşından var. Elektra. Kaçı Toyota? Ooo, Prado dostlar. 2004, 120 talik. 343 bin kilometre yürüyen narxı 21 bin dolar dostlar. 21 bin dolarga Toyota. 120 talik. 360. Oldu orka tanirovka. Ötken sen çıkardın bunu? Huuu, tamam durmadın mı? Nemege bu satılmıyor, saval. Doğru çünkü. Adam yok şu müydü ya? Ha? Bana dostlar, Toyota. Bunu özünde klienti bu arada dostlar. Lekin polni 207 propanları var. Dostlar, Toyota lekin moşni moşni. Diske balonlar yenge. Dostlar, bana Toyota. Yo, konkret mi zor moşun? Vaxt saat geldi, klientini topadı. 21 bin mi? 21 bin, yani siz kanalınızdan gelişse. Biz artık 18'den 15'den başlaydı da. Oh dostum. 19.5 bin. 19.5 bin dostlar, bana işlerin bitadı. Haracat yok mu? Yok, haracat. Oladı mı nadı? Mınadı. Bu oldu. Hadi oyları, moyları, hamas çötkü. Hamas çötkü. Rasol dostlar, 12-15 atrafı iyiydi. Telefon rakamdan kaldırıp koyamız. Ve mola telefonu bağlan işlerin mümkün. 91'lik 562-70-07 rakam telefon kıp bağlanırsınızlar. Albatta selamun billah. Kamina, Kurşid Abdurboğlu dostlar. Bu da halası yanagi. Yakşambi günü selamun kurşunca sağolun bölünün. Özlerin yetatliğinde patlaşılır. Like, patlaşıca biz için mühüm. Bas koyunlar, bize sesler. Zor videolarını çıkartıyoruz. Sağ olun. Aysan kerek.